Doktor, assalomu alaykum. Siz bandmasmisiz? Menda sizga bitta savolim bor edi. Yo'q, bandmasman, bemalol. Tushunasizmi, doktor? Lekin menga bu narsa haqida aytish juda ham noqulay. Menimcha menda qanaqadir venerik kasalligi bor. Bolakay, men shuncha cho'choqlarni ko'rganman. Shunaqa kasallar bilanmi? Oy. Lekin xavotirlanmang, unaqa kasallarni hammasi tuzaladi. Qanaqasiga xavotirlanmang? Menda axir pizdes. Xotinim meni o'ldiradi. Bir narsa qiling. Menga qanaqadir o'zingizlarni ukollaringizdan uringlar. Yoki yana nimadir? Hozir qaraymiz. Sizda qanaqa simptom? Eshiting, ertalab men hojatxonaga boruvdim, u esa tushib qoldi. Bo'ldi holat. Yo'g'e? Bilasanmi, ertalab erkak kishida erektsiya bo'ladi. Sevganingdan keyin erektsiya ketib, cho'chog'ing bo'shab qoladi. Bu kasallik emas. Yo'q, doktor, u tualetda ichiga tushib qoldi. Telegramdagi anibla TV kanali uchun o'zbek tiliga o'girildi. Ovoz berdi zabot. Telegramdagi anibla TV ga kirib turinglar.